Assalomu alaykum, o'zimni pompaloq pari qizlarim. Hurmatli пампушка qizlarimiz, bu video обзор i именно pompaloqlar uchun. Pompaloqchalar, ko'pchiliginglar mandan вышивка li, chiroyli, jozibali, ручной работа, mana кристальный ko'rasizlar, toshlari plastmassa emas, кристальный, mana bunaqa organza aralashgan qo'l mehnatini so'ragan qizlarimiz juda ham ko'pchiliginglar. Так, eng kichkina razmeri 50 dan boshlanadi, katta razmeri 56, 58 ga bemalol bo'ladi. Shimlarni boksalari ham mana katta katta. Mana любой hozir bittasini shimini ko'rsataman. Mana ko'rasin, bu kichkina razmeri. Razmer bemalol 56, 58 gacha to'g'ri keladi, kiysanglar bo'ladi. Materiali холодок, muzdek, холодок dan ham muzdek narsa, лён emas lekin. Так, cho'zilib ketmaydi, kirishib ketmaydi, materialga hech narsa qilmaydi, qolishi. A buni kelsak, qayerdan kelgan? Xitoydan kelgan, o'zimizdan xitoylik Changchun amakim bichib, tikib, chiroyli qilib, hech qayerda defektsiz bizga jo'natib yuborgan. Olish sizlardan, sotish bizlardan. Do'konimizni bilasizlar, o'sha Bekbar aka. Shunda kirganingizda o'ng qo'lda 673-do'kondaman. Bu hozir просто так qo'yib berganim, bundan ham boshqa ranglari ham juda juda ko'p. Elektr desam, коричневый, бордовый ga qora, бордовый ga коричневый, oq, qora, qizil ranglari serob. Kelib kiyib ko'rish qoldi xolos. Agar erinsanglar, доставка xizmatlarim bor. Kelasizlar, доставка dan chiqarib beramiz. Sizlar hammanglar yaxshi ko'ring, do'konda kutib qolaman. Mana bu nomerlarga alo desanglar, доставка dan chiqarib beraman.